Oygul Ahmadg'aliyeva. Dovul. Ikkinchi kesak. Ular Foyazi bilan 2 yil yigit bilan qiz bo'lib yurdilar. Shul g'imir yuribdi, yigitni anilari bilan tanishtira olgani yo'q edi. Foyazi 8-martga to'y yasaymiz deb izmi qo'ymay boshlagach, yangi yil oldindan Elfinalar ovulina qaytib kelirga bo'ldilar. Mengana tasi yo'q. Qofartı jinnari borisi birga qo'pqanday buron qitirgan, dovullab qor yog'gan kun edi u. Shollining eski avtovokzalida mahshar edi. Kassalarga yaqin kelishli tugil, kishi ustida kishi. Foyazning o'tganligi bor ekan. Nishig etsa aytdi, joyin topdi. Tishdan so'ng Minzalaga qaytishim, qoltirshi avtobus qalakdilar. Oyoq ishida bosib qaytsalar da o'zlarini bek baxtli sanab, elidan-eli bir-birsine qarab yilmayishdilar. Elfina vaqt Minzaladan avtobus bo'lsa yorar-eye, deb bir shilib oldi. Abdurahmon maturim, jon berganga jun berir ali, dedi ani bilindan qishib borgan Foyaz. Yigitning bo'yi uzun bo'lg'ach, yorisig'ina biyik bo'rikda kiyib jibergach, bosh avtobus tubasini o'ktiyib tura. Shunga yiriksizdan bikraygan gavdasim qiziqda, qizg'anishda tuyildi Elfinaga. To'y demasang bular intigib tayirmas eding, dedi qiz birini yigitning tun yoqasini tirtatishib. Intigu deymini, qo'yshan bulay sen qirg'iyni saat bo'yi qishoqlab borar edim, deb yilmaydi Foyaz. Ularga orqasin tirab siylashuvlarini quloq solib borgan bir qo'rshiq tuzmadi. Shushi qissan tinchi avtobusga g'ina tugil, bor dunyosini oshuvin chiqarib tugarga tilaganday qo'rliqqan tovush bilan siran soldi. Qadirgi jashlarda uyat degan namakay qolmadi, bulayda silkinir amal yo'q, ishi bulari qishoqlashib bora. Sami shunday shoqlari sening bilan meni qishoqlamas, qisilma Zilayha, deb isildadi ikkinchi biravi. Adam ratli avtobus ko'rarkanlar bo'larmi? Qaytsang shushi, ketsang shushi. Tigiz bir kontrolyor xotinni aytalasin, bileting bo'lmasa, qaytma, qirda yiqla deb oqira menga juylar. Elde yori shofirlarında kishi tisi bor, rahmat yog'iri. Ular o'tiratag'in o'tirtmaysinga. Ularga doqsha kerak endi minatirek. O'tin pulani tiyaganday tiyadi endi. Isen sov qaytib jitargagina yozsin biruk. Munda qishoqlashib bari tugul balaga uzib, bala tabarsın aytdim esa qaytdim. Terezaga silanib yerlik borgan qortqina xotin shulay deb istab qo'yg'ash, eshitganlar darrov qishqirib kelib jiberdilar. Ey uyaldi Elfina shul chog'anda. Avtobus eshigini dibirdatib ochib, buron orasina kirib yo'g'alirday bo'ldi. Yezin Foyazning tun yoqasini yashirgan edi. Ikki biti qimashday qizarib yonarg'a tutindi. Yigitningina kishi so'zidan yig'ilib ketarga hisobi yo'q edi. Jilkasi osha burilib boyag'i qo'rshiqqa. "Ebekay, joying bo'lsa bu yoqqa buril, seni da qishoqlayim", deb indashdi. Avtobus ishi yana gir kelib kilishib oldi. "Oqirishmag'iz ali, lutchi bilgan duolaringizni o'qig'iz. Dovul qitirib-qitirib bir nima ko'rinmay." Ko'zlikli shofer shulay degach, borisida kinatgina tinib qoldi. Toshbaqa tezligi bilan bo'lsa-da, Minzala shotina esen-sov qaytib jetdilar tag'in. Yo'l chetida tishib qolgan Foyaz bilan Elfinaning baxti bor ekan. Ko'z oshqisiz bo'ronda to'ngib qoltirib, yorti soatlab bosib turgandan so'ng eskigina yuk mashinasi o'tirdi o'zlari. Bormoq ishlarini qadar to'ngib ulgurgan qiz kabinaga kirib o'tirgach, bir tun buzlangan kirfiklarin osha olmay tintiradi. "Yo'nli kishi itin uramga chiqarmas kunni 28" deb ularga ko'z tashladi. Quloq shinli bo'rik kiygan, miyiqlari sholara boshlagan shofer og'ay. "Qistirorga qaytganda mojarosizgina bo'lmaydi abzoy, tuzarbiz", dedi Foyaz Elfinaning ko'shikkan barmoqlarini ushi bilan jilita. "Men pochchiga xatli olib qaytamda, ondan so'ng nishlarsiz bilmayim. Yo'lga solibmi sola bolalar. Qishqi kunni oy ko'rdi, quyosh oldi, qorong'isida tishib bitdi aning. Kirib qo'nar kishigiz yo'qmisan?" Og'ay qayg'irtushan tovush bilan shulay degach, mashina terazasini berib yog'gan qorni kuzatib borgan Elfina o'zi da sezmasdan yilab jiberdi. "Pushida birovni da bilmayim. Qo'shqinda bizning ovuldan bir abi yashi, onda qadar joy o'tishsak, odashi bo'lamiz biz", dedi u qo'l orqasi bilan sobilarcha bit ishin sirta. "Ey yanaka, shunday yiloq bolani xotinlik qolmoqchi bo'lasingmi? Qo'yan topding shunda iltda qo'y, men senga o'zi bizning ovuldan mana deganini topib beram. Kiri yermim desang endi, ayda, qo'shqindagi abisini iltib qo'yiq-da",
Аннан как раз безнең клубта бишырга төшәрбез. Агай Фаязга борылып, маңгайына ук төшеп торган бүрек астыннан мут күзен кысты. Мәрхәмәтле кеше булып чыкты ул. Батып калырмын, тегесе бусы дип сөйләнеп тормады. Яшьләрне кашкын башына кадәр кайтарып куйды. Фаязның 5 тәңкә сузып маташкан кулын да кискен генә киретте. Береңә бер шагыны кәш тыгып куй. Әле сезгә тормыш башлаганда тиеннәре дә кирәк булыр, дип үз юлына борылды. Караңгылыкны әле тасма-тасма булып яуган, әле тузган мендәр мамыгыдай уйнаклаган кар давылы телеп-телеп үтә дә, кайчак кул сузымы арада торган юлдашыңны да күрмәслек итә. Сызгырган, улаган, тагын әллә нинди кытсыз тавышлар чыгарып, хакимлек иткән буранның тынарга исәбе дә юк. Яшьләр Алмалы ягына кайтучы нинди дә булса машина килеп чыкмасмы дип өметләнеп, юлга күз текәп шактый озак басып тордылар. Кая ул? Кичкә каршы мондый давылда башы 2 булган кеше генә йөрсә инде. Нишлибез, матурам, синең әбекәйне эзләп китәбезме? Диде Фаяз, кар сарган сумканы иңбашына күтәреп. Минем әби түгел ул, мин бәләкәй чакта безнең ыштагы туганнарына кунакка килә торган иде, шуннан гына беләм. Исемен генә белмим дия күрмә. Гөлширәттәй дидек инде. Ярар, сезнең авылныкы дисең бит. Әниеңнәр янына кайтып җитәлмәсәк, Гөлширәттәйдән генә сорап аласы булыр үзеңне. Сүзне шаярыуга борырга дигәндә, Фаязга җиткән юк инде. Аның бер сүзеннән кәефе күтәрелеп киткән кыз, сигәненә сыенып, исемен генә ишетеп белгән авылга юл тотты.